2015-yil Spark, ikkinchi pozitsiya. Metani bor, ha, yigit? Egasi tushdi, xohlamadi. Ochib yuboring pultdanmi? Moshin. Ha. 2015-yil hisoblab olib qolindi. Kimga qiziq bo'lsa, 50 million so'm. Agar 50 millionga kimga yurak ursa, kelib bemalol olishi mumkin. Moshin yengil, asl bo'lgan. Стойка larni ko'rganman, oldi orqasi butun turibdi. Пробег i qanchachi edi, yigit? 2,5 круг a. Egasi просто kameradan tushishga qo'rqar ekan. Hali uylanmaganman, qizcham ko'rsa, keyin moshinani sotibdi, uylanmayman, erga tegmayman deb qoladi, dedi. Shunday dedi. Endi tushishni xohlamagandan keyin eshitishni bilish kerakda gapni ham. Kimgadir qiziq bo'lsa, 50 million so'm, 2015-yil Spark. Metan gazlari bor, 2,5 круг yurgan, asl jit bo'lgan, ichi o'tgan joyi yo'q.